Dunyo so'nggi yarim asrdagi eng yomon inqirozga yuz tutmoqda. Koronavirus bois oziq-ovqat ta'minoti izdan chiqdi. Karantinlarning ta'siri hali uzoq vaqt seziladi. Oziq-ovqat ta'minotidagi uzilishlar bois dunyoda 50 million odam haddan ziyod qashshoqqa aylanishi mumkin, ammo bu hali eng yomoni degani emas. Nega? Chunki oziq-ovqat tarmog'i bu ishlab chiqaruvchi, qayta ishlovchi, transport va nihoyat iste'molchi deganidir. Koronavirus bularning hammasiga ta'sir qilgan. Pandemiya bois yuz bergan iqtisodiy inqiroz ishsizlikni kuchaytirdi. Natija hammaning ham avvalgidek yegulik sotib olishga qurbi yetmaydi. Qanday qilib? Karantinlar hosilni va ishlab chiqarishni sekinlashtirdi. Mavsumiy ishchilarning ishga borishlari qiyinlashdi. Parvozlar to'xtadi. Bandargohlar yopilib qoldi. Fermer sotilmagan mahsulotni tashlab yuborishga majbur bo'ldi. Oziq-ovqat chiqindilari ko'paydi. Karantinda yopilmagan transport hablari xodimlar sonini kamaytirishga majbur bo'ldi. Tovarlar harakati sustlashdi. Narxlar oshdi. Hosil hali ham yomon emas. Ammo ko'pgina davlatlarda narxlar oshib bormoqda. Xarajatlar esa iste'molchiga yuklanyapti. Hammaning ham cho'ntagi narxni ko'taravermaydi. Bu esa kambag'alning shuuri quridi degani. Suriyada oziq-ovqat narxi 20 barobarga oshdi. Latin Amerikasi va Afrikaning ayrim davlatlari ocharchilikka yuz tutmoqda. COVID-19 faqat salomatlik inqirozini keltirib chiqarmadi. Oziq-ovqat inqirozi ham hali uzoqqa cho'zilishi mumkin.